Sarmirsoy davlat muzeyi qo'riqxonasida Navoiy Uran davlat korxonasi rahbariyati tashabbusi bilan eko-aksiya tashkil etildi. Xayrli tadbir davomida yoshlar tabiat va tarixga ehtirom ko'rsatishdi. Navoiy Uran davlat korxonasi yoshlar yetakchilari kengashi 6-sonli birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi hamda ekologiya va iqlim o'zgarishi milliy qo'mitasining Navbahor tuman bo'limi hamkorligida tashkil etilgan eko-aksiya yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Boisi Sarmirsoy davlat muzeyi qo'riqxonasi hududida o'tkazilgan ushbu tashabbusda korxonaning faol yoshlari atrof muhitni muhofaza qilishga o'z hissalarini qo'shdi. Ular hududni chiqindilardan tozalash orqali tabiatga bo'lgan mas'uliyatli munosabatlarni namoyon etishdi. Bu yerda nafaqat tarix bilan tanishdik, balki eko aksiyasida ham ishtirok etib, tabiatning tozaligiga, ekologiyamizning rivojlanishiga o'zimizni kichkinagina bo'lsa ham hissamizni qo'shib va tarixiy obidalar bilan tanishgan holda o'zimizni 10 ming, 8 ming yillik oldingi tarix bilan yuzma-yuz bo'lib, o'zimizni tarixning bir bo'lagi sifatida ota-bobolarimizni, shu yerda yashab o'tgan ota-bobolarimizning sivilizatsiyaga qo'shgan hissalarni bilan tanishib va bundan tabiiyki shaxsan o'zim faxrlandim, chunki dunyo sivilizatsiyasiga katta hissa qo'shilganligi to'g'risidagi bu yerda tarixiy obidalar mavjud ekan va shuni aytib o'tib ketmoqchimanki, bu aksiyalarda, eko aksiyalarda, tadbirlarda emas, balki har kunlik kundalik hayotimizda ham tozaligiga e'tibor berib, shu yerni tabiatini asrasak, o'zimiz uchun ertaga kelajak avlodimizga shu tabiat bizga qanday yetib kelgan bo'lsa, shu tarix bizga qanday yetib kelgan bo'lsa, xuddi o'shanday qilib taqdim etishimiz kerak. Bu chunki bizning madaniy merosimiz. Eko aksiya davomida ishtirokchilar bir necha ming yillik tarixga ega petrogliflar, toshbitiklar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. O'lkashunos Ramazon Egamov tomonidan berilgan qiziqarli ma'lumotlar yoshlarda milliy merosimizga bo'lgan qiziqishni yanada oshirdi. Bugun biz Navoiy Uran davlat korxonasi eko aksiyasida o'z hissamizni qo'shdik. Ya'ni biz bu qo'riqxonada tashlab ketilgan chiqindilarni tozaladik va muzeyda o'zimizni bilimizni kuchaytirdik. Va bu tashrifda juda ham katta emotsiyalar bilan qaytmoqda biza. Mazkur tashabbus yoshlarni tabiatni sevish, uni asrab-avaylash va ekologik madaniyatni yuksaltirishga undaydi. Bu kabi amaliy tadbirlar jamiyatda atrof muhitga nisbatan mas'uliyatli munosabatni shakllantirishga xizmat qiladi.